Kecha joylagan videoyim 1 million odam ko'rdi. Minglab izohlarda bu onani topinglar deyishdi. Shuni terib, tirikchilik qilib, yuribman endi bolalarga boqib. Bugun men ularni izlab bordim. Assalomu alaykum, ona yaxshimisiz? Qalaysiz? Uyga ergashdim. Ko'rsam bu joyni uy deyish tilga og'ir. Tomsiz, paxsa devor, qorong'u g'or. Ona esa yig'lab dardini aytardi. Alloh barakatini bersin, bolalarimda o'rdavatini ko'ray uka. Necha yildan baqa shu ahvolda yuribman. Devorlarning yoriqlari ham go'yo uning hasratini gapirayotgan edi. Mani uyimdan otxonalarga hech kim yotmaydi. Birov yotsa hazar qiladi. Onani dardi, faryodini eshitib Robbim Allohga nola qildim. Yo Robbim, bunchalar mehrlisan. Sen bejizga bizni uchrashtirmading deya yig'ladim. Qiynalib mana shunday qilib yuribman. Men mana shunday bo'lib qolganman. Ey do'stlar, befarq bo'lmang. Bu videoni ko'rib jim qolishga haqqingiz yo'q. Darrov like bosing, shunda ko'proq odam ko'radi. Izoh yozing, ona siz bilanmiz deb. Istoriyangizga joylang, barcha do'stlaringizga tarqating. Imkoningiz yetguncha ehson qiling. Chunki biz hozir yordam bermasak, bu ona ertaga qayerda yashaydi? Birgalikda uy qurib beramiz, lekin faqat hammamiz harakat qilsak.